بسم الله الرحمن الرحيم رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه كراملار بلن اترغان حاللرده يرغي وزون توغري چيزق تورتب بو الله نين يولدر دب ايتدلار كين ونين اون طرفيگه 36 و چاب طرفيگه 36 چيزق تورتب بولار شونده يولدر كي هر برنين باشده بتدن شو يولگه چاقردگان شيطان باردر ددلار سونگه يلرده سلف صالحلرگه ارگش شعار نقاب قلب آلگن مسلمان جمعیتلرنه ایلک اسلام دوره حالتگه قیترشنه ترغیب قلبچه یعنگی متعصب آقم ساخت سلیفیلر پیدا بلگن علایده قیدش لازم سلف سوزه عربچه ده اولگیلر آلدن اتگرلر مانوالرنه بلدرده عرب تلینین ازاخلی لغتلرده سلفی سوزه قرآن و سنتگه اصل منبالر صفت ده تنیوچیلرنه بلدرده Ko'pchilik ulamolarimiz ta'riflariga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan keyingi 3 avlod salafi solihlar, ya'ni yaxshilikda o'tganlar deyiladi. Musulmon ummasi ularni doimo hurmat va ehtirom qilganlar. Ulardan keyingi davrda yashagan musulmonlarga nisbatan salaf va salafiylar tushunchalarini ishlatish mumkin emas. Ammo keyingi davrlarda o'zlarining salafiy nomi bilan atab chiqqan kimsalar esa mutlaqo boshqa guruhlardir. Ular Qur'on va sunnatda qanday kelsa to'g'ridan to'g'ri amal qilishni da'vo qiladilar. Ulamolar ularni mazhabsizlar deb ataganlar. Suriyalik mashhur olim Shayx Ramazon Buti mazhabsizlik do'zax ustiga ko'prik qo'yib o'tish bilan barobar deganlar. Chunki Qur'on va sunnatda qanday kelsa to'g'ridan to'g'ri amal qilishlik ko'plab xatolik va ixtiloflarni keltirib chiqaradi. Ular aytadi: Alloh bizni birovning fikriga ergashib ibodat qilishga buyurmagan. Shuning uchun mazhab imomiga ergashishimiz shart emas deb da'vo qilishadi. Bu da'volari Qur'on oyatlariga ziddir. Chunki Alloh taboraka va taolo bilmagan narsalarimizni olimlardan so'rab unga amal qilishlikka buyurib, shunday degan. Bismillahirrohmanirrohim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallohul azim. Ushbu oyatda Alloh taboraka va taolo bizlarni olimlardan so'rashga va ular aytgan ko'rsatmalarga amal qilishga buyurmoqda. Ularning yana bir da'vosi bitta mazhabiga ergashib ibodat qilishdan ko'ra har bir mazhablarga to'g'ri fikrlarni olib ibodat qilamiz deb da'vo qilishadi. Har bir mazhabdan terib-terib amal qilish talfiq, ya'ni beqarorlik deyiladi. Bunda yo'lni tutgan inson haromni halolga, halolni haromga, makruhni mubohga, mubohni makruhga chiqaradigan dinni sust insonga aylanib qoladi. Salafiylarga xos bo'lgan g'oyalarning biri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning va boshqa buyuk zotlarning qabrlarini ziyorat qilishlikni shirk deb e'tiqod qiladilar. Va alanka Rasul akram sallallohu alayhi vasallam kim meni vafotimda ziyorat qilsa hayotimda ziyorat qilgan kabi teng deganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda esa qabrlarni ziyorat qilinglar chunki u o'limni eslatadi deganlar. Imom Muslim rivoyatlarida Allohum hammalarimizni hidoyatda barqaror qilsin. Ixtilof va zalolatdan hamesha Allohni o'zi saqlasin. Amin.